O'sha Instagramni portlatgan, hammani qalbidan joy olgan mana shu Allohning mo'jizasi bilan xayrlashadigan paytimiz keldi, aziz do'stlar. Hozir buni o'zimizni Gazalkentlik mohir ustalarga beramiz. Chiroyli ko'rinishda qilib tayyorlab beradi. Keyin o'zini manziliga yuboramiz, aziz do'stlar. Tomosha qilib, kuzatib, поддержка qilib turinglar. Ya Alloh, sen mehribon, Allohu Alloh. Seni deb kuydi bu jon, Allohu Alloh. Senga muhtoj bor inson. Bu narsamizni ustalarga topshirdik. Har xil variantlarni berdi. Xudo xolisa, ichidan bittasini o'zlari tanlab turib, chiroyli qilib yasab beradi. Bitgandan keyin o'zinglar ko'rib bitta baho berasizlar. Xudo xohlasa, olib qoldik. Qo'ldan kelgancha sidqidildan sizlarga chiroyli qilib topshirishga harakat qilamiz. Hidoyat ayla bizga. Kuzatishda davom etinglar. Kuzatib turinglar, поддержка qilib turinglar.